Alaykum do'stlar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana bugungi kunda Abduqosimni piloramasida mana yog'och materiallar, hamma yoq bor, kelaverasizlar. Abduqosim do'konida mana 120 ta shiferimizni Lochin motorovimizga yuklayapmiz. Mana shunaqa xizmatlar kimga kerak bo'lsa, zarur bo'lsa, aytaverasizlar. Xizmatlaringizni yengil va batafsil bajarishga so'z beramiz. Xullas, xizmatlar uchun telefon raqamlar qoldiramiz. Sog' omon bo'lasizlar. Tan jonlaringiz sog' bo'lsin. Layk bosgan qo'llaringiz hech qachon dard tortmasin. Mana rolda Husniddin, Dilmurod, u yerda Ahrorbek, mana hammasi mana shifer bilan olishyapti. Yuklashib mana bu shiferimiz mana hozir Turvatga qarab yo'l olyapmiz. Xudo xolasa sog' omon yetib olishga Allohdan so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Layk bosgan qo'llaringiz hech qachon dard tortmasin. Kommentariy yozgan qo'llaringiz ham hech qachon kasal bo'lmasin. Umrlaring uzun, rizqlaring ulug' bo'lsin.